Dunyodagi eng qimmat brend qaysi? Brend Nike. Yo'q, Adidas. Yo'q. Puma. Ikkalangiz ham ko'tarasiz, Apple. Agar sonning 20 foizi 50 ga teng bo'lsa, sonning o'ziga qancha? 100. 50. Yo, 20 Variantlar foiz. yo'qmi? Yo'q. To'g'ri javob 250. Yana ham ko'taramiz. Qaysi mashhur inshoot bugungi kungacha turistlarni jalb qiladi? Piramida, Misr. Yo'q. Buyuk Xitoy devori. Eyfel minorasi, to'g'ri, tushirasiz. O'zbekistondagi eng ko'p aholiga ega viloyat qaysi? Navoiy. Yo'q. Jizzax. Qashqadaryo. Yo'q. Jizzax, Namangan. Ikkalangiz ham ko'tarasiz, Samarqand. Birinchi jahon urushi qachon boshlangan? 14-yil, 1914. To'g'ri, tushirasiz. Dunyodagi eng baland o'sadigan ot va o't o'simlik turi qaysi? Saksovul. Yo'q. И baobab daraxt. Bambuk edi, ikkalangiz ham ko'tarasiz. Qaysi vitamin ko'z uchun muhim? Vitamin. B vitamini. C. Yo'q. A D. vitamini. A vitamini, to'g'ri, tushirasiz.